mavhum <muchim> hayot va noma'lum taqdir nodiya eri va qaynona va qaynotalari jabr va zulmidan qochib qariyb bir yildan beri ota va onasining uyida yashamoqda turmush qurganimga 3 yil bo'ldi erim faqat maktabni bitirgan oliy ta'lim olmagan turmush qurganimning 2 yilida homila bo'ldim lekin bir kuni erim meni qattiq kaltakladi ichimdan ko'p qon ketdi va bolam tushdi nodiyaning eng katta orzusi o'qishni davom ettirish va huquq sohasida ishlash edi lekin u hech qachon o'z orzusiga erishmadi va baxtli turmushga ham ega bo'la olmadi tolibon hali kelmagan edi o'sha paytda ota onam mahkamaga borishga rasman ajrashishga rozi bo'lishdi men ham bir marta xotin qizlar ishlari vazirligiga bordim ular menga bir huquqiy vakil olishimni aytishdi keyin tolibon keldi hamma narsa qolib ketdi endi ota onam erimga qaytishimni aytishadi men o'laman lekin u yerga bormayman nodiya kabi yuzlab ayol hozir uylarida noma'lum bir taqdir bilan yashamoqda shariat fakultasini tamomlab mudofaa vakil sifatida ishlab oilasini boqiyotgan zola esa hozir bir vaqt taomni topishga qiynalayotganini aytadi sakkiz oydan beri ishsizman yangi hukumat ayollarni ishlashga ruxsat bermayapti ishlash uchun mahraming bo'lishi kerak deb aytyapti uyimda hech kim yo'q ikki singlim va onamning yuragi eziladi bu holatlar meni xafa qilmoqda har bir ayol ta'lim olish haqqiga ega har bir ayol mehnat qilish haqqiga ega har bir ayol erkin hayot kechirish haqqiga ega ko'rinishda biz erkinmiz lekin aslida qamoqdamiz ular bizga hatto odam sifatida qarashmaydi u bu kabi huquqiy do'siyalar bilan har kuni ayollarning haqlarini ta'minlash uchun mahkamaga borardi lekin endi o'zi yashash haqqidan mahrum bo'lishdan qo'rqmoqda mahkamada g'alaba qozongan qaziyalarda daxli bo'lgan ayrim kishilar menga turli raqamlardan qo'ng'iroq qilib o'lim bilan tahdid qilmoqda telefonimni o'chirib qo'yganman uydan tashqariga chiqmayman pana oladigan joyim yo'q endi soyamdan ham qo'rqaman tolibonning hokimiyatga kelishi bilan malakali ayollar uyda qamalib qolishdi qolishdiafg'onistonda islomiy nizom o'rnatildi islomiy rejimda adolat ishlari erkaklar tomonidan <tolce> <tolce> amalga <tolce> oshiriladi ayollar o'z qaziyalarini mahkamaga o'zlari taqdim etishlari mumkin yoki o'z ishlarini ko'rib chiqish uchun ular qonuniy vakillarni tayinlashlari mumkin birgina adliya tizimidan ikki yuz ellik nafardan ortiq ayol qoziy va sonu sanoqsiz huquqiy vakillar ishdan chiqarilgan